Шорында яна бір малымат. Сонгі күнлерді мақсус формалі кейін бош кейіп, өзлеріні давлет яңғын назараты идарасы қадымы сфатыда таныштырып, фқаролерден елік 20 мін сомден 50 мін сомгече мачбури тарзды салық, які коммунал толы сфатыда нақонуни пул йығыш халатлары күзетілмақты. Бұндай қадымлар хамкасплерімізден қонадонларге хам тәшриф бұйырып, 50 мін сом атрафыда пул сорашкен. Ular o'rganilganda turli xil shaklda yong'in, olov, qarshi kurash, xavfsizlik, himoya kabi so'zlardan iborat bo'lgan va yong'inning oldini olish aks etgan turli xil ramzlar tushirilgan muhr shtamlardan foydalanib kelayotgan shaxslar tomonidan amalga oshirib kelinayotgani ma'lum bo'ldi. Adliya vazirligi ayrim shaxslar tomonidan o'zlarini davlat yong'in nazorati organlari xodimi sifatida tanishtirgan holda yolg'on ma'lumotlar asosida fuqarolardan majburiy pul undirilishi noqonuniy ekanligini ma'lum qiladi. Shunday ekan bunday shaxslardan ogoh bo'ling. Yong'in va uning oldini olish bilan bog'liq biron bir to'lab olishi shart bo'lgan kommunal to'lov yoki soliq qonunchilikda mavjud emas. Dasturimiz davom etadi.